2023 yılda O'zbekiston Respublikası Prezidentining futbolga bo'lgan yuksak e'tibor natijasida mamlakatimiz qit'a miqyosida futbol markazlaridan biriga aylandi. Davlatimiz rahbarining ommaviy va professional futbolni har tomonlama rivojlantirishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror ijrosini ta'minlash maqsadida O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi tomonidan bolalar, o'smirlar hamda ommaviy futbolni rivojlantirish yo'lida katta qadamlar tashlandi. Xususan mamlakatimizning har bir hududida grassroots futbol festivallari va xalqaro futbol kuni munosabati bilan hududlarda flashmob tashkil etilib, ularda mingdan ortiq o'g'il-qizlar ishtirok etdi. Bu tadbirlar orqali bolalarni futbolga qiziqtirish, ular o'rtasida futbolning ommaviyligini oshirish va iste'dodli futbolchilarni kashf qilish maqsad qilingan. Futbolga dastlabki qadam sifatida xizmat qiladigan maktabgacha ta'lim muassasalari va maktablarda futbol ta'limini yaxshilash, o'quvchilar o'rtasida musobaqalarni ko'paytirish va ularni seleksiya qilish maqsadida FIFA, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi hamda maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi hamkorligida maktabda futbol loyihasi ishga tushirildi. 2023 yil loyihada 1000 ga yaqin maktab qamrab olindi. Mazkur maktablarga 3102 ta maxsus futbol jihozlari va to'plari tarqatildi. Oliy ta'lim muassasalari talabalari o'rtasida talabalar ligasi musobaqalari o'tkazib kelinmoqda. Bu yil 142 ta oliy ta'lim muassasalaridan jami 100861 nafar talabalar futbol musobaqalarida ishtirok etishdi. Bolalar futbol bo'yicha 2023 yilda 5 ta yosh toifasida sport maktablari futzal va futbol ligasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlari va Toshkent shahar terma jamoalari o'rtasida O'zbekiston chempionati, futbol maktablari tarbiyalanuvchilari o'rtasida O'zbekiston chempionati, Superliga va Proliga klublari qoshidagi futbol akademiyalari, futbol maktablari, UFA huzuridagi futbol akademiyalari, futbol maktablari, xususiy futbol maktablari, klublarning 4 ta yosh toifasida jami 53 ta jamoa ishtirokida UFA birinchiligi musobaqalari o'tkazildi. O'yinlarni bevosita murabbiylar, tahlilchilar, seleksionerlar kuzatib borib, terma jamoalarga futbolchilarni saralab olish tizimi yo'lga qo'yildi. Qayd etish kerak, barcha uchrashuvlar YouTube platformasida jonli efirda namoyish etildi. 2022 yilda bolalar o'smirlar futbolida umumiy o'tkazilgan musobaqalar soni 659 tani. Ularda ishtirok etgan yosh futbolchilar 748074 nafarni tashkil etgan bo'lsa, 2023 yilda 705 ta musobaqa o'tkazilib, 849771 nafar ishtirokchilar qamrab olindi. Ular orasidan O'zbekiston o'smirlar va yoshlar terma jamoalari uchun 710 nafarga yaqin iqtidorli futbolchilar saralandi. Ortda qolgan mavsumda hududlarda ham kubok va birinchilik musobaqalari o'tkazildi. Turnirlarda barcha viloyatlardan jamoalarning ishtiroki ta'minlandi. Sohil futbol bo'yicha O'zbekiston chempionati hamda O'zbekiston kubogi musobaqalarini tizimli o'tkazish yo'lga qo'yildi. Hududiy futbol assotsiatsiyalari xodimlarining malakasini oshirish yo'lida 20 dan ortiq seminar va video konferensiyalar o'tkazildi. Ommaviy futbol musobaqalari tashkil etish bo'yicha salmoqli ko'rsatkichlarga erishildi. Muntazam ravishda turli tashkiliy tuzilmalar xodimlari o'rtasida futbol hamda futzal bo'yicha 230 dan ortiq musobaqalar bo'lib o'tdi. An'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan va yoshlar o'rtasida katta qiziqishga sabab bo'layotgan Davlat xavfsizlik xizmati kubogida umumiy hisobda 254858 nafar o'g'il-qizlar qatnashdi. Qayd etish kerak, mini futbol bo'yicha musobaqalarda ilk bor qizlardan tashkil topgan jamoalar ham ishtirok etdi. Joriy yilga kelib ommaviy futbol bilan shug'ullanuvchilar soni 1 million nafarni tashkil etdi. Mamlakatimizda ayollar futbolini rivojlantirishga katta e'tibor qaratilayotgani bu yilgi natijalarda ham o'z aksini topdi. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi tomonidan ayollar jamoalari o'rtasida Super Kubok, O'zbekiston Kubogi, ayollar oliy ligasi va birinchi liga, 16 va 14 yoshgacha bo'lgan qizlar o'rtasida musobaqalar tashkil etildi. Ayollar futboli tarixida ilk bor O'zbekiston Kubogi final uchrashuvida VAR tizimi qo'llanildi. Mamlakatimizning barcha hududlarida 8-12 yoshli qizlar o'rtasida futbol festivallari o'tkazildi. Ayollar terma jamoalarimiz yuqori natijalarga erishdilar. Xususan, 17 yoshgacha bo'lgan qizlar terma jamoasi joriy yilning 10-17 mart kunlari o'tkazilgan KAFA xalqaro musobaqasida g'oliblikni qo'lga kiritdi. 20 yoshgacha bo'lgan ayollar terma jamoasi 2024 yilning mart oyida mamlakatimizda bo'lib o'tadigan Osiyo Kubogiga qizg'in tayyorgarlik olib bormoqda. O'zbekiston ayollar milli terma jamoasi 19-chi Osiyo o'yinlarida muvaffaqiyatli ishtirok etib, qit'aning kuchli 4 ta jamoasi safidan joy oldi. Shuningdek, ayollar milli terma jamoasi ilk bor Olimpiya o'yinlari saralashining 2-chi bosqichidan muvaffaqiyatli o'tdi va 2024 yilning fevral oyida Avstraliya terma jamoasiga qarshi 3-chi bosqich o'yinlariga yo'l oldi. Bundan tashqari, ayol mutaxassislarning malaka va ta'limini oshirishga qaratilgan bir qator yo'nalishlar, murabbiylik, hakamlik, sport psixologiyasi, menejment va seleksionerlik kurslari o'z samarasini bermoqda.
O'zbekiston Superligasida qatorasiga 2-chi mavsum chempionlik uchun kurash so'nggi turlarga qadar davom etdi. O'tgan mavsum 3 jamoa bu borada raqobatlashgan bo'lsa, 2023-yilga kelib Superliganing 5 ta klubi jiddiy raqobat olib bordi. Bu esa o'z navbatida o'yinlar saviyasi hamda jamoalarimizning xalqaro maydondagi ishtirokiga ham ijobiy ta'sir ko'rsatdi. Jumladan Osiyo Chempionlar Ligasining joriy mavsumida qit'aning faqatgina 4 mamlakatidan 4tadan jamoa ishtirok etdi. Bular Yaponiya, Janubiy Koreya, Saudiya Arabistoni hamda O'zbekiston. Shuningdek, jamoalarning guruh bosqichini muvaffaqiyatli bosib o'tishda ham O'zbekiston, Eron, Qatar va Birlashgan Arab Amirliklari kabi raqobatchilarni ortda qoldirdi. O'zbekistonning 17 ta klubi OFK litsenziyalash talablarini ijobiy bajardi. Natijada O'zbekiston litsenziyalash jarayoni yakunlariga ko'ra Osiyo qit'asida 1-chi o'rinni egalladi. Hakamlik sohasini rivojlantirishga qaratilgan qator ishlar amalga oshirib kelinmoqda. 2023-yilga kelib Pro Liga hamda ayollar o'rtasidagi uchrashuvlarda ham VAR tizimidan foydalanildi. 2021-yil 67 ta uchrashuvda mazkur tizim ishlagan bo'lsa, 2022-yilda bu raqam 120 tani tashkil etdi. 2023-yilga kelib ko'rsatkich 173 taga yetkazildi. O'zbekistonda VAR tizimining joriy etilishi qit'a miqyosidagi yirik turnirlar mezbonligiga qo'l keldi. Xususan 2023-yilgi mavsumda Osiyo Chempionlar Ligasining 12 ta uchrashuvida VAR tizimidan foydalanildi. Markaz tomonidan O'zbekiston Superligasi va Pro Ligada tur uchrashuvlari yakunlariga asosan hakamlar uchun maxsus seminarlar tashkil etildi. Xususan FIFA tomonidan 2 ta yirik seminar o'tkazildi. Birinchisida FIFA'ning tajribali instruktori Jacob Rodzalli boshchiligida 35 nafar hakam ishtirok etgan bo'lsa, ikkinchi seminar FIFA'ning futzal bo'yicha oliy toifali mutaxassisi Hisham Badrul boshchiligida 50dan ziyod futzal hakamlarimiz ishtirokida o'tkazildi. Bugunga kelib yurtimizda 30 nafar FIFA hakami faoliyat ko'rsatmoqda. 2021-yilda 28 ta xalqaro uchrashuv referilarimizga ishonib topshirilgan bo'lsa, 2022-yilda bu raqam 54 tani tashkil etdi. 2023-yilga kelib bu ko'rsatkich 70 taga yetdi. Futbol mutaxassislarini tayyorlash markazi tomonidan sohaga yetuk bilimga ega kadrlarni yetkazib berish bo'yicha qator ishlar olib borilmoqda. Joriy yilda OFK'ning Fitness Level 1B sertifikati bo'yicha murabbiylik kurslarida 38 nafar, Futzal Level 1 va Level 2 sertifikati bo'yicha 35 nafar mutaxassis tahsil oldi. Selektsiya, sport psixologiyasi, tahlil, dietologiya yo'nalishlari bo'yicha 102 nafar mutaxassisga ta'lim berildi. Markazda OFK'ning Futzal Level 3 va Futbol Pro litsenziyasi bo'yicha murabbiylarga ta'lim berilishi yo'lga qo'yilgan. Doimiy ravishda xorijiy mutaxassislar ishtirokida seminar-treninglar tashkil etilmoqda. Markazda tahsil olgan murabbiylar soni bu yil 1295 taga yetdi. OFK'ning C litsenziyasi bo'yicha murabbiylik kurslarida 468 nafar, B litsenziyasi bo'yicha 297 nafar, A litsenziyasi bo'yicha 72 nafar mutaxassis ta'lim oldi. Prezidentimiz tashabbusi bilan futbol infratuzilmasini yaxshilash, sport obyektlari barpo etish, mavjudlarni xalqaro standartlarga moslashtirish yuzasidan tizimli ishlar olib borilmoqda. Xususan Toshkent viloyatida terma jamoalar markazini rekonstruksiya qilish ishlari yakunlanib, 2 ta sun'iy, 2 ta gibrid futbol maydonlari qurildi. Tomoshabinlar uchun mo'ljallangan tribunalar yangilandi va tribuna osti xonalari mukammal ta'mirdan chiqarildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining futbol ta'lim muassasalari tarmog'ini kengaytirish hamda xalqaro standartlarga mos keladigan futbol infratuzilmasini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan futbol akademiyasi uchun zarur sport infratuzilmasini yaratish yuzasidan talablar belgilanib, 2024-yilda 13 ta futbol akademiyalarini qurish va rekonstruksiya qilish rivojlantirish dasturiga kiritilgan. Maydonlar holatini yaxshilash, yurtimiz iqlimiga mos chim o'stirish, parvarishlash, drenaj va sug'orish tizimlarini to'g'ri yo'lga qo'yish bo'yicha O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi tasarrufidagi maydonlar, shuningdek, Andijon, Bunyodkor, Nasaf, OKMK klublari maydonlarining chimlari yangilandi. O'zbekiston 2023-yilda qit'aning ko'plab nufuzli turnirlariga mezbonlik qildi. Buning natijasida yurtimizda futbol infratuzilmasi yanada yaxshilandi. Stadionlar, mashg'ulot maydonlari, stadiondagi yoritish va sug'orish tizimlari, muxlislar hamda ommaviy axborot vositalari vakillari uchun qulayliklar, turli ma'muriy obyektlar OFK standartlariga muvofiqlashtirildi. Shu bilan birga o'zbekistonlik mutaxassislar xalqaro musobaqalarni tashkil etish va o'tkazish bo'yicha o'z ko'nikma va malakalarini oshirishdi. Xalqaro musobaqalar o'tkazish xaritasi yanada kengaydi.
Xususan, 2023-yilning yanvar oyida Toshkentda ayollar futzali bo'yicha O'zbekiston, Eron, Qirg'iz Respublikasi va Tojikiston milliy terma jamoalari o'rtasidagi Markaziy Osiyo futbol assotsiatsiyasi musobaqasi, mart oyida Toshkent shahri va Farg'ona viloyatida yoshlar terma jamoalari o'rtasida U20 Osiyo Kubogi bahslari. Aprel va oktyabr oylarida Toshkent shahrida ayollar futboli bo'yicha O'zbekiston, Sharqiy Timor, Butan, Iordaniya, Yaponiya, Vietnam va Hindiston milliy terma jamoalari Parij 2024 Olimpiya o'yinlarining Osiyo mintaqasidagi 1-chi va 2-chi saralash bosqichi. Iyun oyida Toshkentda O'zbekiston, Eron, Tojikiston, Ummon, Qirg'iziston va Turkmaniston milliy terma jamoalari o'rtasida tarixda birinchi bor Kafa Millatlar Kubogi xalqaro musobaqasi. Avgust oyida Toshkentda Chernogoriya, Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Amirliklari va O'zbekiston o'smirlar terma jamoalari ishtirokida Mirabror Usmonov an'anaviy xotira turniri. Sentyabr O'zbekiston, Eron, Afg'oniston va Gonkong Olimpiya terma jamoalari o'rtasida Osiyo Kubogi saralash bosqichi uchrashuvlari. Oktyabr Farg'onada futzal bo'yicha O'zbekiston, Iroq, Malayziya va Kambodja milliy terma jamoalari ishtirokida Osiyo Kubogi saralash bosqichi. Noyabrda Nasaf, Sidney, Hyundai, Bamxatun ayollar klublari o'rtasida Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bosqichi uchrashuvlari. Toshkent, Farg'ona, Buxoro va Olmaliq shaharlarida futbol hamda futzal bo'yicha O'zbekiston terma jamoalarining 30 dan ortiq xalqaro, rasmiy va o'rtoqlik uchrashuvlari yuqori saviyada o'tkazildi. Umumiy hisobda 2023-yil davomida 70 dan ortiq terma jamoalari va klublar yurtimizga tashrif buyurdi va futbol hamda futzal uchrashuvlarida maydonga tushdi. Yurtimizda Osiyoning eng katta tadbirlaridan biri Osiyo futbol konfederatsiyasiga a'zo assotsiatsiyalar prezidentlari hamda bosh kotiblari ishtirokidagi konferensiya birinchi bor tashkil etildi. Bu yil FIFA prezidenti Gianni Infantino, OFK prezidenti Shayx Salmon bin Ibrohim al-Xalifa O'zbekistonga tashrif buyurib, futbolni rivojlantirish, hududlarda zamonaviy sport infratuzilmasini yaratish, yosh sportchilarni qo'llab-quvvatlash va xalqaro musobaqalarni o'tkazish bo'yicha ustuvor loyihalar yuzasidan muzokaralar o'tkazishdi. Xalqaro musobaqalar tajribasi kelgusida jahon chempionati bahslarini yurtimizda tashkil etishga zamin yaratmoqda. Natijada O'zbekiston futzal bo'yicha 2024-yilgi jahon chempionatiga mezbonlik qilish huquqini qo'lga kiritdi. Uzbekistan, congratulations. Hozirda mazkur mundialga munosib tayyorgarlik ko'rish maqsadida UEFA tashkiliy qo'mitasi FIFA mutaxassislari bilan birgalikda faoliyat olib bormoqda. Bu borada malaka oshirish, xorij tajribasini o'rganish hamda FIFA va mezbon futbol assotsiatsiyasi mutaxassislari bilan tajriba almashish maqsadida UEFA mutaxassislari Indoneziyada o'tgan o'smirlar o'rtasidagi jahon chempionati va Saudiya Arabistoni mezbonlik qilgan klublar o'rtasidagi jahon chempionati bahslarida faoliyat olib bordi. Kelasi yil Qatarda o'tadigan Osiyo Kubogi bahslarida 6 nafar UEFA mutaxassislari faoliyat olib boradi. Assotsiatsiya 2023-yilda ham futbol tibbiyot sohasini yanada rivojlantirish bo'yicha belgilangan vazifalarni hayotga tatbiq etishni davom ettirdi. Tibbiy qo'mita tarkibiga sohaning yetuk kadrlari hamda sport tibbiyoti bo'yicha yosh mutaxassis shifokorlar jalb etildi. Ayni paytga qadar futbol akademiyalaridagi farmakologiya, vitaminizatsiya, dietologiya va bolalarni tibbiy ko'rikdan o'tkazish tizimiga oid muammolar o'rganib chiqildi va ushbu jarayon tizimli yo'lga qo'yildi. Shuningdek, qo'mita yig'inlar oldidan terma jamoalarni tibbiy ko'rikdan o'tkazish ishlarini olib bormoqda. Har bir terma jamoa uchun to'liq tibbiy shtab tashkil etilib, futbolchilarning holati nazorat ostiga olingan. O'zbekiston va xorijlik mutaxassislar ishtirokida xalqaro seminar treninglar tashkil etilib, soha mutaxassislarining bilim va tajribalari oshirilmoqda. Shifokorlarimiz qit'a miqyosidagi turnirlarning tibbiy tashkiliy qo'mitalarida faoliyat yurityapti. So'nggi yillarda kelishilgan o'yinlarga qarshi kurashish yangi bosqichga ko'tarilib, halol o'yin tushunchasi mustahkamlanib bormoqda. Osiyo futbol konfederatsiyasi yildan-yilga O'zbekistonda shubhali o'yinlar soni kamayib borayotganini o'z ma'lumotlarida qayd etdi. UEFA maxsus inspeksiya bo'limi kelishilgan o'yinlar va totalizatorda ishtirok etish holatlarini aniqlash, oldini olish va kurashish bo'yicha ish olib boryapti. Kelishilgan o'yinlar va totalizator bilan bog'liq bir nechta holat yuzasidan rasmiylar, futbolchilar, murabbiylar, hakam va mutaxassislarga intizomiy jazolar qo'llanilib, qat'iy choralar ko'rildi. 2023-yil O'zbekiston terma jamoalari va o'zbek futboli uchun tarixiy g'alabalarga boy bo'ldi. Raqamlarga murojaat qiladigan bo'lsak, 2022-yilda O'zbekiston terma jamoalari jami 81 ta o'quv mashg'ulot yig'inlari o'tkazgan va 185 ta xalqaro uchrashuvlarda ishtirok etgandi. Joriy yilga kelib, jamoalarimiz 94 ta o'quv mashg'ulot yig'inlari, 207 ta xalqaro o'rtoqlik va rasmiy uchrashuvlarda maydonga tushdi. O'zbekiston o'smirlar terma jamoasi Osiyo Kubogiga tayyorgarlik yo'lida Hindiston, Marokash, Urugvay, Argentina, Avstraliya va Qatarga qarshi xalqaro o'rtoqlik uchrashuvlarida ishtirok etdi.
Jamoliddin Rahmatullayev boshqaruvidagi vakillarimiz Osiyo Kubogining yarim finalchisiga aylangan holda U17 jahon chempionati yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Indoneziyada o'tkazilgan mundialda o'smirlarimiz guruh bosqichida Kanadaga qarshi ishonchli g'alabaga erishdi. Ispaniyaga qarshi comeback amalga oshirdi. Nimchorak finalda Angliya terma jamoasini mag'lub etdi. Chorak finalda Fransiyaga imkoniyatni boy bergan bo'lsa-da, futbolchilarimiz yana bir karra jahonning eng kuchli 8 jamoasi qatoriga kirdi. U18 terma jamoamiz Turkiya, Rossiya, Ozarbayjon hamda Yaponiya terma jamoalari bilan xalqaro o'rtoqlik uchrashuvlarida ishtirok etdi. Tojikistonda KFA xalqaro musobaqasida Eron, Turkmaniston, Tojikiston hamda Afg'oniston terma jamoalarini mag'lubiyatga uchratib, 1-o'rinni egalladi. O'zbekiston yoshlar terma jamoasi yurtimiz mezbonlik qilgan U20 Osiyo Kubogida Avstraliya, Koreya Respublikasi va Iroq kabi nomdor jamoalarni mag'lub etib, musobaqa g'olibiga aylandi. Futbolchilarimizni qo'llab-quvvatlash uchun stadionga O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tashrif buyurdi. Argentina maydonlarida o'tkazilgan yoshlar o'rtasidagi jahon chempionatida Ravshan Haydarov jamoasi mezbonlar Yangi Zelandiya, Gvatemala va Isroil terma jamoalariga qarshi uchrashuvlarda ishtirok etib, guruhdan chiqishga erishdi. U23 terma jamoamiz joriy yil Marokash, Togo, Kod-Divuar, Ispaniya va Misrga qarshi o'rtoqlik o'yinlarida qatnashdi. Osiyo Kubogi saralashida Afg'oniston, Gonkong va Eron terma jamoalarini mag'lubiyatga uchratgan holda o'z guruhida 1-o'rinni egallab, Qatarda o'tkaziladigan musobaqaning final bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Xitoy mezbonlik qilgan Osiyo o'yinlarida 1994-yildan buyon ilk marta sovrindorga aylanib, 3-o'rinni qo'lga kiritdi. O'zbekiston futzal terma jamoasi Belarus, Braziliya, Eron, Finlandiya, Kuvayt, Livan, Yaponiya va Marokash terma jamoalari bilan xalqaro o'rtoqlik uchrashuvlari o'tkazdi. Keyingi yil yurtimizda o'tadigan jahon chempionatiga munosib tayyorgarlik ko'rish maqsadida dunyoning eng taniqli mutaxassislaridan biri, 5 karra dunyoning eng yaxshi murabbiyi Jose Vinancio Lopez taklif etildi. Milliy terma jamoamiz joriy yili 6 o'quv mashg'ulot yig'inlarida ishtirok etdi. Mart oyida Saudiya Arabistonida Boliviya va Venesuela bilan o'yinlar o'tkazildi. Iyun oyida KFA xalqaro musobaqasida 2-o'rin qo'lga kiritildi. Sentyabr oyidagi AQShda bo'lib o'tgan yig'in doirasida Amerika Qo'shma Shtatlari va Meksika terma jamoalariga qarshi o'yinlar bo'lib o'tdi. Oktyabr oyida Xitoy va Vietnam terma jamoasi ustidan g'alabaga erishildi. Noyabr oyida Jahon chempionati saralash bosqichida Turkmaniston terma jamoasi ustidan 3-1 hisobida g'alaba va Eron bilan 2-2 hisobida jangovar durang qayd etildi. Ayni paytda jamoamiz Birlashgan Arab Amirliklarida bo'lajak Osiyo Kubogiga qizg'in tayyorgarlik ko'rmoqda. Yil yakunida O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi jamoasining sa'y-harakatlari munosib e'tirof etildi. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi Osiyo futbol konfederatsiyasi tomonidan 2023-yilning eng yaxshi federatsiyasi deb topildi.
Shuningdek, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi O'zbekistonda yilning eng yaxshi sport federatsiyasi deb tan olindi.